Bugun birodar menga savol berib qoldilar. Psixologik savollariga ko'ra, demak, o'rta yoshdagi bir yigit, 19 yoshlar atrofidagi yigitda ruhiy muammolar boshlandi va o'sha ruhiy muammolari natijasida u yigit mana shu kitobning muallifiga murojaat qilibdi. Kitobning muallifi, скорее всего, mani tushuncham bo'yicha ezoterika yoki pop psixologiyani ashaddiy muxlisi, chunki u nima deb javob bergan? Sizni hayotingizdagi psixologik muammolarning sababi, uni endi gapini eshitarkanda, yigit qaysidir gaplarini eshitarkanda, keyin o'sha gapirgan gaplardan qaysidir so'zlarga urg'u berarkanda, keyin xuddiki butun boshli klinik nevrotik muammoni sababini topib berarkan. Keyin yigitni muzlash, yana qanaqadir so'zlarni, assotsiatsiyalarni topibdi-da miyadagi. Keyin aytibdi yigitga, shu 19 yoshida muzlagan, shunaqa qanaqadir yaqiningiz bo'lganmi, qarindoshingiz bo'lganmi desa, yigit mundoq o'ylab qaraganmish, aytganmish. Ha, amakim 19 yoshlarida muzlab qorda olamdan o'tganlar deb aytibdi. Kitobning muallifi insonlardagi tanqidiy fikrlash emas, balki mo'jizaviy fikrlash degan qismi bor, miyani o'sha qismidan foydalanib, zitsepit qilib insonlarni o'ziga jalb qilyapti. Menga savol berayotgan inson so'rayaptilar, men o'zimning savolimga javob topa olmayapman. Bu qanaqa aloqasi bor? 19 yoshda o'tib qolgan amakisi bilan bu yigitdagi ruhiy muammolarning qanaqa взаимосвязи bor? Genidan o'tadimi? Qanaqa u genidan o'tadi muammolar va hokazo. To есть tanqidiy fikrlaydigan inson mana bunaqa insonni mo'jizaviy, sehrli qanaqadir fikrlash miyasini o'sha qismini ishga solib, как бы foydalanish kerak bo'lgan adabiyotlardan foydalana olmaydi, asabiylashadi, tushunmaydi, nervsiz qiladi. Va men ularga aytayapman, qanaqa fikrdasiz Gulhayo deyaptilar. Nima deyishim mumkin? Men aytaman, hech qanaqa genidan yoki boshqa narsasidan o'tmaydi unaqa informatsiyalar. Скорее всего, bu bola o'zini otasidan, onasidan shu amakisi haqidagi ma'lumotni eshitgan, balki yoshligida eshitgan, ta'sirlangan u axborotdan va bu axborot uni ong ostida, ongsiz qismida saqlanib qolgan. Davomi suhbatimiz juda ham qiziq bo'ldi, chunki menga savol bergan inson aytayaptilar, Gulhayo, xo'p, men kitob ko'p o'qiydigan ayolman. Tanqidiy fikrlash menda bo'lgani uchun ham bu narsa menga uncha yoqmadi. Bu muallif fikrlari, что qanaqadir genidan o'tib qolgan, shunga o'xshash fikrlar. Lekin men buni tushunyapman-ku, tanqidiy fikrlay oladigan boshqa insonlar ham buni tushunib yetadi. Nima uchun muallif bu narsani yozdi? Ikkita sabab bo'lishi mumkin. Birinchisi, muallif, скорее всего, ko'proq aholiga mo'ljallangan adabiyot yaratgan, ezoterika, pop psixologiyadan foydalangan, ya'ni intellektni, tanqidiy fikrlashni unchalik ham ishlatmaydigan va mo'jizalarga ishonadigan insonlar uchun. Mo'jizalar yomon demoqchi emasman bu bilan, prosta bizning miyamizning har xil fikrlaydigan qismlari bor. Tanqidiy fikrlaydigan qismi bor, mo'jizaviy fikrlaydigan qismi bor. Bizning vazifamiz, asosiy vazifamiz tashqi olamdan kelayotgan har bir ma'lumotlarni nima qilish? Tahlil qilish. Miyani prefrontal qismini ishga solish va tafakkur qilish. Chunki tafakkur qilganingizda juda ham ko'p narsalarni asl mohiyatini tushunib yetasiz. Muallifni ikkinchi maqsadi bo'lsa, o'quvchini ilmoqqa ildirib olishda, kitobni oxirigacha o'quvchi o'sha kitobni o'qishiga jalb qilish. Chunki insonning miyasi shunaqaki, insonda qanaqadir geshtalt ochilib qolsa, ya'ni javobi topilmagan savol insonda paydo bo'lsa, inson baribir miyasida bitta zapros paydo bo'ladi-da, o'sha zaprosni oxiriga yetmaguncha miya tinchimaydi. Ras yozuvchi jalb qilyaptimi shu muammo bilan, shu qanaqadir mo'jizaviy deylik holat bilan, qanaqadir psixika, ruhiyat o'ziga javob topa olmaydigan vaziyat bilan o'quvchini o'ziga jalb qilyaptimi? Demak, xuddi o'sha vaziyat bilan o'quvchi qiziqish bildiradi-da, u tanqidiy fikrlayaptimi, u mo'jizaviy fikrlayaptimi, kitobni oxirigacha o'qiydi, shu maqsad. Xo'p, xulosa nimadan iborat bo'lyapti? Xulosa shundan iborat bo'lyaptiki, albatta biz har birimizning ruhimizda mo'jizalarga ishonadigan bizni qismimiz bor, bizni ichki jajjigina bolachamiz bor. Lekin biz insonlarning eng asosiy maqsadimiz o'zimizdagi tanqidiy fikrlashni har doim ishga solish va tafakkur qilish. Chunki hozirgi kunda bizga taqdim etilayotgan psixologik manbalar va ma'lumotlarni juda ko'p qismi aslida ilmiy asosga, klinik asosga, juda ko'p vaziyatlarda, masalan, nevrozlar uchun ega bo'lmagan, lekin yaxshi sotiladigan psixologiya. Faqatgina tafakkur qiladigan va tanqidiy fikrlashga ega bo'lgan insonlargina buni farqlay olishadi.